Xitoy Xalq Qurultayının Qonun tuzum komiteti milliy rayonlarning o'z tilida o'qitish elib berishning Xitoy asosiy qonuniga xiloflik deb e'lon qilgan. Bu Xitoy qonun chiqarish organining Uyg'ur avtonom rayonlik ma'arif nazorati 2017-yil 7-oyda hujjat tushirib, rayondagi har darajalik maktablarda Uyg'ur tilini birdek cheklagandan beri tunji qatim bu xil cheklamaga tushuncha berishidir. Kişilik huquq tashkilotlari ayni vaqtda Uyg'ur avtonom rayonlik ma'arif nazoratining Uyg'ur tilini cheklash to'g'risidagi qarorini Xitoyning rayonda elib borgan irqiy qirg'inchilik harakatining partisi deb ayblagan edi. Xitoyda Janubiy Ostona gazetining xabar qilishicha, yuqorqi so'zni Xitoy mamlakatlik xalq qurultiyi qonun tuzum komitetining mudiri Shin Chunyao 13-navbatlik xalq qurultiyi doimiy komitetining 26-qitimliq yig'inida bergan 2020-yillik xizmat dokumentida aytgan. O, Xitoyning bir qism yerlik qonun belgilamalaridagi har darajalik har xil maktablarda o'z millatining til yoziqini ishiltish yoki shu millatning o'rtaq tilda o'qitish olib berilishi kerak degan belgilamaga asosan qonun bilan birdek emas, aloqador o'rinlarning buni tuzishi talab qilindi degan. Kuzatuvchilar Xitoyning Uyg'ur tilini cheklaganiga 3 yildak bo'lgan bo'lsa-mu, biroq uningga amdilikda qonuniy asos o'ydirganligi, uning Uyg'ur elida yo'lga qo'ygan cheklamini Xitoyning boshqa oz sonli millatlar rayonlariga kengaytirishni maqsad qilayotganligini ilgari surmoqda. Avstraliyadagi Uyg'urlar Avstraliya hukumatining Amerikani o'lgilib, Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini e'lon qilishga chaqirgan. Avstraliya axborot shirkati ABC'ning xabar qilishicha, Avstraliyadagi Uyg'urlardan Fatima Abdug'ofur Amerikaning qaroriga baho berib, uning qarorini "Nuqul mening xalqim uchun emas, butkul insoniyat uchun zo'r g'alaba" deb ko'rsatgan. Amerika hukumati 19 yanvar Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini e'lon qilgan. Xabarda yana Avstraliyadagi Uyg'urlarning so'zi naql keltirilgan bo'lib, ular biz Avstraliya hukumati va barliq demokratik davlatlarning birlikka kelib, bu qilmishni irqiy qirg'inchilik deb atashini umid qilamiz degan. Xabarda bildirilishicha, Avstraliya hukumati Uyg'ur elidagi kishilik huquq tafsirchiligida maydonining aniq va hammaga ayon ekanligini aytgan bo'lsa-mu, biroq Xitoyning harakatini irqiy qirg'inchilik deb atashdan o'zini qochirgan. Yana bir tarafdan Avstraliya strategiyalik siyosat tadqiqot o'rni kuchli dalillar bilan doklad e'lon qilib, Uyg'ur qirg'inchiligining to'nilishiga tuhfa qo'shgan. Aqsaray bayonotchisi Jen Psaki Donald Trump hukumatining Xitoyga qo'ygan tamojni bijini qayta baholaydiganligini bayon qilib mundaq dedi. Beijing hozir bizning bexatarligimiz, farovonligimiz va qimmat qarashimizni og'ir ahvolga qo'yyapti. Shunga Amerika Xitoyga qarata yangi usul qo'llanish kerak. Aqsaray bayonotchisi Psaki Bayden hukumatining Xitoy siyosati haqidagi savollarga javob berganda, Bayden Xitoy bilan bo'lgan munosabatga, jumladan hozir Xitoyga qo'yilgan tamojna bijini o'z ichiga olgan ko'p taraflik usul qo'llanadi. Bayden bizning ittifoqdoshlarimiz, sheriklarimiz va parlamentdagi Demokratlar partiyasi va Jumhuriyatchilar partiyasi bilan mos qadamda qadam tashlashni xohlaydi dedi. Baydenning Xitoyning iqtisodiy zo'ravonligini nurg'un sohada to'xtatishni xohlaydiganligini ta'kidlagan Psaki, biz Xitoy bilan bo'lgan munosabatimizni sabirjonlik bilan boshlaymiz dedi. Xitoy va Hindiston askarlarining yana bir qatim chegara rayonida to'qnashib qolganligi o'tirg'i chiqdi. Hindiston matbuotlaridagi xabarlarga qaraganda, askarlar 3 kun ilgari Nepal bilan Bhutan oraliqidagi Hindistonning shimolidagi Sikkim o'lkasidagi Nakula eg'izida to'qnashgan bo'lib, har ikki taraf yaralangan. Xitoy va Hindiston askarlari 2020-yil 6-oyda g'arbiy shimoldagi Ladakh rayonining Galvan vodisida to'qnashgan. Vaqada 20 Hindiston askari qazo qilgan edi. Ikki davlat o'rtasidagi Himalaya teg'i bilan qo'rshalgan aniqsiz chegara liniyasi egilik huquq mojarosini keltirib chiqaradi. Beijing hukumati Hindistonning Janubiy Tibet deb ataydigan Arunachal Pradesh shtatida 90 ming kvadrat kilometr yer talab qiladi. Yangi Dehli bo'lsa, Oqsaychin egizligini qoplagan 18 ming kvadrat kilometr yerni Xitoyning egallab olganligini o'tirg'a qo'ydi. Yevropa İttifaqı tashqi ishlar ministrlari o'tgan yili 12-oyda o'tkazilgan boshliqlar yig'inida o'tirg'a qo'yilgan Turkiyaga qarata embargo qarorini amaldan qoldirdi.
Germaniya Tashqi ishlar ministri Heiko Maas yig'indan keyin bayonotda mundaq dedi. İjobiy taraqqiyotlarni ko'rolmaganligimiz uchun bugun Turkiyaga qarshi jazo yurgizish qarori chiqarmadik. Maas 2016-yili to'xtatib qo'yilgan Gretsiya va Turkiya suhbatining yangidan boshlanganligini va Turkiyaning hozir O'rta dengizning sharqidagi talash-tortish rayonida paraxotlarning yo'qligini ko'rsatib mundaq dedi. Bular biz o'ylagan uzun muddatlik aktiv signal. Bu signal Yevropa ittifoqining embargo qarorining ta'siriga uchirmasligi kerak.